Man keldim. Xayriyat, qayerda yuribsiz? Ozgina ushlanib qoldim. Bemor ichkarida yuring. Ya qocha, bu veterinar-ku. Oyimni mazalari bo'lmayotganiga doktor chaqirdingiz deb o'ylamanman man. Otni mazasi yo'q, uning ko'ynimga sig'adimi? Yo'qol, ko'zim ko'rinma. Bor, kir. Ada, man o'qishga ketdim. Men aytgan gaplarni anu sudda yetkazib qo'ygan. Xo'p. Kirasanmi, o'lib qolsa ot ketdingmi? Adam siz so'tay dedilar. Nima unaqa deydilar? Bilasiz, adam otlarga qiziqadilar. Chavandoz bo'lganlar. Kuyovim hech bo'lmasa ot minishni bilsin deyaptilar. Harakat qiling. Bo'ldi, o'rganaman. Aka, menga olib keldingizmi? E, turay tuqqaning yoniga o'zi asab buzilib turibdi. Shu kunlar ham boshimda bormidi? Adasi, o'g'lingiz jinni bo'lib qolganmi o'zi? Bos, bos, qamchi bos, ot choptir yigitga mos. Bos, bos, qamchi bos, ot choptir yigitga mos. Ey yigit, boshing ko'tar, yashagin yigitga xos. Chavag'on, boshing ko'tar, yashagin yigitga xos. Bo'lmadi bu. Haqiqiysi o'rganish kerak. Ha, ne chaqiruvding? Ot kerak. Yozma, men tanishim bor. 99 813 0003. Ismi Noziy. Yo, tushunmading. Unda nima arzoni bor xohlasang? Menga ot kerak haqiqiy minishga. O, shunaqa demaysanmi? Yoz ol bittasi nomerini. Ertaga mana aytsang, shundoq kirgizib yuborishadi. Bo'tga hammani ham kirg'izavermayman, ukam. Pulingizni berolman-u. O'shaning uchun ham kiryapsan-da, mayli yur. Bu yerda hammasi palon pulli zotdorotlar. Ishlamaydimi? Kuchumas ot bu. Bularcha san cho'milmagan shampunlarda cho'miladi. San bormagan joylardan yemlar olib kelinadi. Germaniya, Polsha. O'zingiz borganmisiz? Ya, mani vaqtim yo'q. Otlarga qarashim kerak. Manga qara, otga minishdan oldin o'zingga o'rgat. O't bo'tdan sila. Mabodo qo'rqadigan bo'lsang, ot сразу biladi. Ya, unaqa qo'rqadigan bola emasman, aka. Bo'pti, unda ichkari kirib tur, men egar olib kelaman. Yuvosh, ishlamaydi, tepmaydi mani. Ne quloq tikka bosdi? Sekin. Qo'y, qo'y. Tur, tur, nima qildi? Tepdi. Otga hech narsa qilmadimi? Manimcha noto'g'ri joyini silab qo'ydim. Tur, falokat bor ekansan. Manimcha ikkita qovurg'am sindi, yov. E, siqilmasangchi, boshida o'zi shunaqa bo'ladi. Wow. Qizimmi? Yo, xo'jayini qizi. Voy, xo'jayini qizi. Qachon keldi bu? Bonu! Voy, o'chir, jinnimisan, terpilab bor ekansan. Bonu! Urmaganmi? Bonu! Bekor kirg'izdim, o'chir. Siz nima qilyapsiz bu yerda? Ot mingani keldim. Kim kirg'izdi sizni? Mammodan. Yaxshimisiz? Yana eski qilig'ingizni boshlabsiz-da. Aqllilik g'urmang, xo'p. Xo'jayinimchi siz emas, adangizlar. Ha, yo'q, hammasini adamlarga aytib beraman. Nimani aytasan? Xotiningiz tovuqlarning tuxumini sotayotganini, otlarni yemidan urib qo'yayotganingizni, puliga odam kirg'izayotganingizni. Дальше san uring? U hammasini bilar ekansiz. Ha, bilaman. Ishingizni qiling. Qalaysan? Men uchun harakat qilayotganingizdan xursandman. Mana shu hammasi sizlarnikimi? Shunaqa. Mana shunaqa otxona qurgandan ko'ra uyni remont qilsanglar bo'lmaydimi? Xo'p, Nima deysiz endi? Adam bor butlarni shotga tikkanlar. tushunarli. Ot minishni o'rganasizmi? O'zi o'shanga keldimi? Ketdi. Birinchi bo'lib ot tanlab olamiz. Adangni joylari yulib ot tanlasam bo'ladimi? Ha, sizga VIP. Voy, men buni tanladim. Mayli. Otga minishdan oldin u bilan gaplashish kerak. Ot bilan nimani gaplashaman? Bo'pti, qarab turing, men ichkaridan yuganni olib chiqay. G'ulom, o'zingni ko'rsatgan payting keldi. G'ulom aka, G'ulom aka. Nima bo'ldi? Xavotir olma, yaxshimi? Xavotir olmayapman, ot qani? Qochib ketdi. Qayerga qochib ketadi? Bilmayman. Soting. So't emas, iflos ot ekan. Ot aytmayapman, siz aytyapman, turing. Ay, berim chiqib ketdi. Qayerda qidiramiz? Xavotir olma, mashinaga o'tir. Qanaqa mashina? Mashinangiz yo'q-u. Mana kim mashinasi? Adamniki. Adamniki. Adam? Bu nima qilyapti bu yerda? Siz bilan gaplashgani keluvdilar. Bo'pti, ofisga chiqib turlaring, otlarimni tomosha qilib boraman. Ada, ertalabdan beri kutyaptilar. Birinchi shu ishni hal qila qolaylik. Sovqotib ketdim-da. Birinchi yuvinsin, ketdi. Nima qilyapsiz? Odamni chalg'itish kerak. Boring, gaplashing. Ofisingiz zo'r ekan. Hamma ot o'zingiznikimi? Mana bu ot Turkmanistondan kelgan. Bunisi toza польский, 150 ming dollarga bermadim. He, sotib olib uyingizni remont etsangiz bo'lar ekan. Xo'p. Otxonadagi otlarimni ko'rdingmi? Ko'rdim. Ichida bitta eng qimmati bor. Qora emasmi? Ya, oppo. San aytayotgan qora bayir bitta kattakonniki. Hamma otlarimni sotsam ham pulim yetmaydi. Oyog'ida paypog'i bormi? Ha? Sochi uzun. Ha, ko'ribsan-ku. Ko'rdim. Xo'jayin shishib keldilar. Ye? Tez joylarni tayinla, ovqatlarni pishirib, oshpazlarni chaqirgin tez. Otni ham tarab tez olib chiq. Nima qilib turibsan, bo'l? Ot yo'q. Qanaqasiga yo'q? Vaqt ketadi. Bizni qochirib yubordik. Biza? Mani aloqam yo'q. Siz qochirib yubordingiz. Ada, Bunaqa yuragi ushlab qolmang. Otimni sizga ishonib tashlab ketgandim. Qanaqa qimmatligini bilardingiz. Nimaga unaqa bema'suliyatlik qildingiz? Sana so'rovni! Uzr aka. Kichkina o'g'lim tug'ilgan kuni. Bugun ot minaman deb kuyotuvdi. Endi nima qilamiz? O'g'lingiz necha yosh? 12. Men o'ynataman. Kerak bo'lsa ot bo'laman. Bu ot qanaqa o'tganini bilmay qoladi. Agar bitta muammo bo'lsa, hammanglar. Kalla ketadi. Shu. Oy, Shu. oy, ko'tar. Yur jamoa. To'xta, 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 stop. O'g'lingiz rostdan 12 yoshmi? Ha? 12 yoshdan chog'im. Nima berib boqqansiz? Hadi gapirmasin, yursin. Ay, ko'tar. Shu. Oy, beri. Shu. Sekin, sekin, sekin. Qichimizni bering. Ey, qichim kerak. Kerak emas qichim. Kerak, to'xta, stop. Ustimdan tushgan adeni gapim bor. Tushmayman. Ey, tush, tush. Oy, gapim bor, gapim bor. Gap bor ekan, jonim. Hadi. Jonim bolam. Jonim bolam. Gapir. Menga 24 soat muhlat bering. Otingizni topib kelaman. Agar topa olmasam, mana shu odam kafil bo'ladi. Otni topib kelsang, qizim saniki. Gap yo'q, ha? Alo, Bonu. O'g'lim aka, topdingizmi? Yo'q, oramiz ochiq, shuni aytib qo'ymoqchi edim. Bo'pti. Qizing ham, oting ham boshingda qolsin. Menga tinchlik kerak. Bo'pti.